Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Tobik TV kanaliga xush kelibsizlar. Biz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Yorkdamiz. Meni oldimda esa Nilufar Rahmonova, sambo bo'yicha Osiyo chempioni, 5 karra jahon chempionatida 2017-yilda kumush medalini qo'lga kiritgan Buxoro farzandi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz Amerikaga. Rahmat. Birinchi marta siz Amerikada? Birinchi marta. Qalay, yoqyapti Amerika sizga? Juda ham yaxshi hozircha. Kayfiyatlarimiz yaxshi. Xudo xolasa bundan keyin ham a'lo bo'lishiga harakat qilamiz. Xudo xolasa albatta. Bilasizmi, shunaqa bizning sportsmenlarimiz Amerikaga kelgan paytda ularga hamisha 7 ta savoldan iborat bo'lgan kichkinagina bir intervyu o'tkazaman. Demak, eng birinchi savolim bu mana shu yerga Amerika kelishingizdan eng asosiy maqsad bilan bog'liq bo'lgan savol. Ya'ni agar adashmasam, siz bu yerga Amerika ochiq chempionatiga, sambo bo'yicha bo'ladigan chempionatiga tashrif buyurgansiz. Shu yerda xudo xolasa ertaga 5-may kuni ishtirok etasiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hozirda mana 2017-yilda jahon chempionatida kumush medal sohibasi bo'lishga muvaffaq bo'ldim. Bundan keyin albatta bu o'ziga katta javobgarlikni o'ziga talab etadi. Mana shuning uchun bundan keyin ham kumush emas, hamisha oltinga borishga harakat qilaman. Bundan keyin qanaqangi yutuqlar, cho'qqilar bo'lsa hammasini zabt etishga harakat qilaman. Juda ham yaxshi. Javobgarlik bo'yicha bizda alohida savol bo'ladi. Men aytib o'tmoqchi edim, hurmatli Amerikadagi vatandoshlarimiz, agarda sizlar Nilufar Rahmonovani qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, demak, sizlarni 5-may kuni Nyu-Yorkda bo'lib o'tadigan jangga men taklif qilmoqchiman Nilufar xon bilan birgalikda. Demak, agarda bilet sotib olmoqchi bo'lsanglar, telefon raqamlar 917-501-7759. Har ehtimolga qarshi ushbu telefon raqamlarini men mana shu videoning tagida qoldiraman va barcha vatandoshlarimizni 5-may kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida Nyu-Yorkda Nilufar Rahmonovani jangiga men taklif qilib qolaman. Va demak, o'sha javobgarlikdan aytib o'tdingiz, adashmasam siz 2017-yilda O'zbekistonning eng yaxshi ayol sportchisi sifatida tanildingiz va mana shu statusni sizga berishdi, to'g'rimi? Endi bilasizmi, shunaqa bir Louis Armstrong degan bir Amerikani o'sha jazz yo'nalishida eng ko'zga ko'ringan ashurachilardan biri bo'lgan. O'sha shunday deganki, agarda odamga qo'shimcha status, qo'shimcha o'sha zvaniya beriladigan bo'lsa, bu degani nafaqatgina yutuq, bu birinchi o'rinda mas'uliyat. Hozirda siz qanaqa mas'uliyatni his qilyapsiz? Chunki siz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan sport bo'yicha barcha yutuqlaringizni mana shu yerda namoyon qilib, endi bu yerda agarda yutuqlarga erishadigan bo'lsangiz, demak sizni butun dunyo taniydi. Qanaqa asosiy javobgarlikni siz his qilyapsiz sportsmen sifatida? Mana hozir aytib o'tganingizdek, yilning eng yaxshi ayol sportchisi nominatsiyasiga ega bo'lgandim. Bu yana bir gap bo'lsa, yutuqni qo'lga kiritish qiyin, lekin undan ham qiyini bu yutuqni ushlab turishdir. Bunga albatta katta javobgarlik talab qiladi, o'z ustida yana katta mehnat talab qiladi. Bundan keyin ham yanada yuqori natijalarga erishish uchun harakat qilish kerak bo'ladi. Buning ortida katta mehnatlar yotadi. Bunga albatta bizning mana shu murabbiylarimiz, barcha qo'llab turgan insonlarimizning yordami bilan niyatlarimizga erishaman degan o'ylayman. Yaxshi. Murabbiylar bo'yicha alohida savol bo'ladi. Demak, siz sport bilan, mana shu sambo bilan 7 yoshdan shug'ullanishni boshlagansiz, to'g'rimi? Savol, nima uchun 5 yoshdan emas va qanaqa qilib bu jarayon boshlangan? O'zi sportni men 5 yoshimdan, 4 yoshimdan boshlaganman, lekin sambo bilan emas. Birinchi shu gimnastika sport turi bo'yicha sportni faoliyatim yuritishni boshlagan bo'lsam, bundan keyin qiziqishim samboga bo'lgan sababli samboga o'tib ketganman. Mana xudoga shukr, shu yillar mobaynida katta yutuqlarga erishdim va men xato qilmadim deb o'ylayman. Afsus emasmisiz? Aynan gimnastika baribir endi, misol uchun o'sha qanaqa gimnastika edi? Gimnastika qanaqa yo'nalish? Body gimnastika. Body gimnastika qatta yo'q, sambo qatta. Ba'zida afsus qilgan paytlaringiz bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan. Bu sambo menga juda ham qat'iyatlikni, xarakterni o'zgartirishga yordam berdi. Menimcha bu katta farq bor buni o'rtasida. Afsuslanmayman. Gimnastika bo'yicha unchalik ma'lumotlarim yo'q-ku, lekin qachondir Alina Kabayeva bilan 5 yil bo'ldi ko'rishgan paytimda, demak, gimnastika bo'yicha ancha umrli intervyu qilgandim, lekin bu boshqa mavzu. Demak,
Yaqinda shu yerda New Yorkda men bir intervyu o'tkazdim. Boksyorimiz bor shunaqa, O'zbekistonning faxri deb bilaman shu insonni. Shohjahon Ergashev. Va Shohjahon bilan gaplashayotgan paytimizda unga bir savol berdim va u bir qiziqarli tarzda javob berdi. Xuddi shu savolni sizga ham bermoqchi edim. Deylik, mana siz mana Buxorodansiz va siz shug'ullanayotgan paytingizda sport bilan, demak, shu sport zalga borgansiz, o'sha demak, mahallada, masalan, shu qanaqadir bir joyda yana shug'ullanishga harakat qilgansiz, yana bir shu narsaga tayyorgarlik qilgansiz. O'sha paytda siz albatta ko'rgansizki, sizga o'xshagan qizlar, yigitlar juda ham ko'p Buxoroning o'zidan. Endi biz butun O'zbekistonga xorij javob bermaymiz, faqat Buxoroga, chunki siz Buxorodansiz. O'sha paytda balkim sizdan-da o'sha yutuqlarga ko'proq erishgan bo'lib, o'sha erishishi mumkin bo'lgan qizlarni ham ko'rgandirsiz, to'g'rimi? Misol uchun, chunki bizning xalqimiz, ayniqsa Buxoro xalqi nihoyatda mehnatkash xalq va intiluvchan xalq. Lekin ba'zida o'sha qizlarni ham, o'sha yigitlarni ham, misol uchun, balki ularga ko'proq qanaqadir bir qo'llab-quvvatlash berish kerak. Balki o'shalar ham kelajakda butun o'sha katta yutuqlarga erishishlari mumkin va O'zbekiston bayrog'ini yuqorilarga ko'tarishi mumkin. Savolim shundan iboratki, deylik siz bugundan boshlab O'zbekiston Respublikasi sport ishlari bo'yicha vazirsiz. Va bugunning o'zida birinchi 3ta hal qiladigan masalangiz. Qanaqa mana birinchi, ikkinchi va uchinchi masalalarni siz hal qilgan bo'lardingiz. O'zbekiston Respublikasi sport ishlari bo'yicha vazir Nilufar Rahmonova. Mana birinchi qiladigan ishim bu har bir chekka tumanlarda, chekka qishloqlarda mana shunday talant bor, qizlar ko'p. Mana shularni bola demaydi. Qizlar, bolalar albatta. Mana shunday yosh iqtidorli bolalar juda ham ko'p. Mana shularni jalb qilib, sportga jalb qilib, boshqa bir mana shunday o'zining talanti nimada bo'lsa, mana shu ishtiyoqi nimada bo'lsa, shularni jalb qilib, ularni qo'llab-quvvatlash kerak deb o'ylayman. Birinchi masala. Ikkinchi masala, ularni yanada mukammallashtirish uchun yanada alohida mana shu o'quv yig'i mashg'ulotlari chet davlatlarda yig'i mashg'ulotlari o'tkazib, bir-birlariga mana chet qishloqlar demoqchisiz-a? Chet eng o'sha O'zbekistonning chet qishloqlarini nazar tutyapsiz, to'g'rimi? Mana shunday chet joylarga borib, butun mahoratni ko'rsatib, professionalni mana shunday sportlar o'tkazish kerak deb o'ylayman. Bundan keyin ularning ham o'piti ko'payib, shu bilan o'sishi boshlaydi. Va uchinchi masala? Uchinchi masala, mana sportga albatta odam shunday mana shunday yutuqlarga erishmaydi. Bunga ham albatta qandaydir turtki bo'lish kerak, qandaydir yordam bo'lish kerak. Bular uchun mana shunday talantli bolalarimizni, iqtidorli bolalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun mablag' ajratib, mana shunday chet davlatlar. Bu mablag' davlat tomonidan bo'lish kerakmi yo balkin bir boy insonlardanmi? Kimlardan bo'lish kerak mablag'? Mana shunday boy insonlardan ham, mana shunday davlat tomonidan ham jalb qilinib, barcha harakatlarni qo'llashsa, albatta natijasi bo'ladi deb o'ylayman. Bundan-da yuqori natijalar bo'ladi. Rahmat sizga. Keyingi savolimiz, o'z vaqtida shunaqa bir Germaniya yozuvchisi, filosofi bo'lgan Yogan Gyote, u shunday deganki, agarda Xudoni kuldirmoqchi bo'lsang, unga o'z rejalaring to'g'risida aytib bergan. Endi biz Xudoni kuldirmoqchi emasmiz, lekin yaxshi niyat bor. Qanaqa rejalar bor mana shu yerda? Aynan Amerika Qo'shma Shtatlarida. Kecha keldingiz-da, adashmasam. Qanaqa rejalar bor? Avvalambor mana musobaqada qatnashish rejasi bor edi. Xudo xolasa mana birinchi o'rinlarni qo'lga kiritib, mana shunday yuzimizni baland ko'tarib, bu O'zbekistonga borish bu rejamizda bor. Bundan keyingi rejamiz esa mana shunday Amerika Sambo federatsiyasi bilan shartnomalar uyushtirib, mana shunday zborlar uyushtirib, musobaqalar uyushtirib kelishuv tarzida bundan keyin ham shartnomalar tuzishga rejalashtiryapman. Xudo xolasa albatta bu ham o'z natijasini ko'rsatadi deb o'ylayman. Tushunarli. Yaqinda Donald Trampni, Amerika prezidentini, 45-inchi prezidentni bir gapini eshitib qoldim. Bizni davlat tilimiz bu ispan tili emas, ingliz tili. Bilasiz, hozir mana bu narsani tushunib olasiz, Amerikada juda ko'plab odamlar ingliz tilini bilmasa ham ispan tilida yaxshi gaplashishadi. Endi siz bu yerdasiz, Amerikada, va agarda shu yerda haqiqatdan shartnomalar tuzib, o'sha Sambo federatsiyasi bilan yana o'sha deylik shartnomaviy munosabatlarni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, albatta tilni bilish shart, ya'ni ingliz tilini, balki ispan tilini emas, deylik ingliz tilini.
va mana shu chet tillar bo'yicha Fransiyani bir ajoyib Voltaire degan faylasuf bo'lgan, o'shunda degan, agarda qanchalik ko'p til bilsang, bu degani bitta klubga shuncha sanda kalit bo'ladi degani. Ingliz tilini yodlashga qanaqa planlaringiz? Chunki men bilaman siz rus tilini yaxshi bilasiz, o'zbek tilini, tojik tilini yaxshi bilasiz. Ingliz tili masalasida qanaqa? Ingliz tili masalasida ham hozir bilim ko'nikmalarim o'rtacha, bundan keyin ham mana shunday bilimlarimni yanada oshirib ingliz tilini mukammal o'rganish harakatidaman, chunki bundan keyin ham mana shu shartnomalarni qo'lga kiritish uchun, tuzish uchun bularda albatta til kerak bo'ladi. Begona yurtda albatta tilni bilmasangiz hech bir maqsadga erishib bo'lmaydi. Shuning uchun hozirda mana shunday mukammal o'rganish bilan lekin avgicha tushuncham bor. Tushunchalar bor. Bor. Okay. Keyingi intervyu ingliz tilida bo'ladi, xudo xolasa o'rtoqlar. Va oxirgi 7-chi savolimiz, bilasizmi, qadimgi Xitoyda Lao Tzu degan ajoyib bir faylasuf bo'lgan, u shunday degan: agarda ortingdan odamlarni olib bormoqchi bo'lsang, birinchi o'rinda o'sha odamlarni o'zing orqa tomondan turib olgan, ya'ni o'shalarni ortidan yurgan. Adashmasam, sportsmenlarni, qolaversa sizga o'xshagan chempionlarni o'sha ortidan yuradigan eng asosiy inson bu trener. Va sizni treneringiz bu Ulug'bek Rahmonov, ham dadangiz, ham treneringiz, ham maslahatdoshingiz. Menga shu insonni birinchidan rasmlarini ko'rsatsangiz, chunki o'sha insonga men ming rahmat aytmoqchiman, sizni shunchalik darajalarga yetkizgan inson. Mana shu inson sizda dadangiz, mana o'rtoqlar. Mana shu inson ularni dadalari. Shular. Aha, yana rasmlaringizni ko'rsatasizmi? Aha. Bu sizning grammata va diplomlaringiz, to'g'rimi? Aha, juda ham yaxshi. Hurmatli yoshlar, sizlarga nasib qilsin. Sizlarga nasib qilsin shunaqalar. Bu voydot. Mana bu siz, bu raqibingiz edi, shubhasam, jahon chempionatida o'sha paytda siz kumushni bu final voy qayerdan bu qiz? Qozog'istonlik. Tushunarli. Bu qayerdan qiz? Latviyalik. O'sha latviyalik qiz yutdi, to'g'rimi? Yo'q, men yutganman. Bu jahon chempionatida siz kumush qo'l kiritgansiz. O'tgan yilgisi. 16 yilgi. Tushunarli. Xo'p, keyingisi? Bu ham bu da deysa? Bir mana shu bronza medalini qo'lga kiritgan paytda 2016 yilda jahon chempionatida taqdirlash marosimidan keyingi rasmimiz. Tushunarli. Bu 2017 yildagi jahon chempionati taqdirlash marosimi. Mana bu final bosqichimiz. Bu qiz to'g'risida gapirmasangiz ham bo'ladi, tanidim. Voy, kim yuziga uryapti bu yerda? Mana O'zbekiston orqasida yozib qo'yganim. O'zi ham maktabda ham sizga hech qaysi o'g'il bolalardan hech kim gap otmagan bo'lsa kerak. Men Fazliddin G'oyibnazarovdan intervyu olgan paytimda u aytib berganki, yoshligimizda o'sha mahallada bir qiz bo'lgan, biz o'shanga gap otmoqchi bo'lgan paytimizda hamma o'sha 2-3 ta o'g'il bola bo'lgan, hammamiz urib tashlagan. O'sha menga turtki bo'lganki, o'zimni hayotim aynan sport bilan, o'sha sportga bag'ishlash. Mana bu Osiyo chempionati Toshkent shahrida bo'lib o'tgan. Tushunarli. Rahmat sizga. Dadangiz to'g'risida nima deya olasiz? Dadangiz trener sifatida bo'lib, ota bo'lib qanaqa talablarni o'zingizga qo'yardi? Eng qiyin qaysi talab bo'lgan? Avvalambor mana bu talablari uydan, erta tongdan boshlanadi. Mana erta tongdan badan tarbiyadan, majburiy badan tarbiyalardan keyin mana musobaqa yaqinlashganda ham juda ham injiq bo'lib qolaman. Mana shunday injiqliklarimni ko'tarib, shu bilan birga texnikalarni o'rgatib, harakat qiladi men bilan birga. Shu men ham qancha harakat qilib mehnat qilsam, u ham men bilan baravar mehnat qiladi desam ham adashmayman, chunki boshqalarga nisbatan menga ham qattiq qo'l bo'ladi, chunki farzandlarimanu, boshqalar hech narsa demasligi uchun mana menga ko'rsatib qo'yadi qattiq qo'lligini. Ba'zi paytda mana shu tergab turadi, ko'proq mana shunday yuklamalar beradi. Shunga harakat qilaman men hamda orqada qolmaslik uchun. Bu menga mana shunday yutuqlarga erishimga turtki bo'lgan. To'g'risi. Tushunarli, men yaqinda bir oila bilan tanishdim.
u oilada shunaqa bir ajoyib farzand borki, u farzand Harvard universitetini, Cambridge, Oxfordlan tugatgan, hozirda Wall Street ishlaydi va Peter degan mening yaqin o'rtog'im, o'sha muvaffaqiyatini sirlarini bilmoqchi bo'lib, men ota-onasi bilan shuni suhbat qilgan paytimda men ulardan so'radim. Qanaqa sir borki, shunaqa bir tarbiya bergansizki, farzandingiz dunyoning o'sha 3 ta eng kuchli universiteti bo'lsa, o'sha yerda hammasini o'qib, hozirda Wall Streetda eng zo'r bankirlardan biri bo'lib ishlayapti. Sir nimada tarbiyasi deganda, menga ular bilasizmi deyishdi. Biz hech qachon farzandimizga tarbiya bermaganmiz. Biz o'zimizni tarbiyalaganmiz. Farzand esa bizga qarab ulg'aygan. Menimcha bu yo'l to'g'ri deb bilaman, chunki mana ko'rib turibsizlar, Ulug'bek aka ham aynan shu metodni qo'llagan. Ulardan faqatgina talab qilganlar, balki siz bilan birgalikda o'sha barcha talablarni bajargan, to'g'rimi? Demak, Ulug'bek aka katta rahmat. Xudo xolisa siz bilan ham qachondir tanishamiz, ko'rishamiz degan umiddaman. Endi hurmatli vatandoshlar, barchani 5 may kuni Nilufarxonni jangiga, bu yerga Nyu-Yorkka, adashmasam Brooklynda bo'ladi shu jang. Kutib qolamiz va telefon raqamlarini ushbu videoning tagida qoldiraman. Nilufarxon, oxirgi iltimos sizdan bizni kanalimizga, Mr. Otabek TV kanaliga nimalar degan bo'lardingiz? Bizning muxlislarimizga, qolaversa sizning muxlislaringizga. Mana avvalambor sizga kattakon rahmat aytaman. Mana shunday vaqtingizni ayamasdan kelib, mana hozirda barcha O'zbekiston sportchilarini qo'llab-quvvatlayapsiz. Bundan biz juda ham xursandmiz. Albatta, bu bizga yanada o'zimizga kuch bag'ishlaydi, bir kayfiyatimizni o'zgartiradi deb o'ylayman. Bu juda ham minnatdormiz. Rahmat. Nima ham dirdim, Nilufarxon, arzisiz, arzislar. Hurmatli do'stlar, agarda ushbu video 5000 ta layk yig'sa, demak, xudo xolisa, Nilufarxon albatta g'olib bo'ladi degan umiddaman va mana shu g'olibligini qo'lga kiritganlardan keyin ular bilan yana bitta suhbat uyushtirishga men sizlarga so'z beraman va iltimos laykilarni ayamanglar, dislayklar bilan adashtirib yubormagan holda. Bizning kanalimizga agarda obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hozirning o'zida ushbu kanalni, demak, mana video tugashi bilan tepada bir zanchok paydo bo'ladi, o'shinga bosib qo'ysanglar, bizning kanalimizga, Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lasizlar va har qanday yangi videolarga sizlar birinchi o'rinda o'sha yangi videolarni chiqishi to'g'risidagi ma'lumotlarga ega bo'lasizlar va ushbu videolarni bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha, Nilufarxon, sizga ertagalik jangingizda omadlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat.